Assalomu alaykum hammaga, Shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan yana bitta eng oson va tezda tayyor bo'ladigan asalli tortni tayyorlaymiz. Shunaqangi mazali chiqadi, juda ham yumshoq, og'izda eriydigan bo'ladi. Bemalol qo'rqmasdan tayyorlashingiz mumkin. Hammada 100% o'xshab chiqadigan retseptlardan bittasi. Ishimizni boshlaymiz. Chuqurroq qozonchamizga 100 gram shakar solamiz. Va o'rta olovga qo'yamiz. Aralashtirmasdan shakarini erishini kutib turamiz. Shakar o'zi bir pasda erishni boshlaydi. Shakarni taylari yaxshi eriganidan keyin biroz aralashtirib qolganlarni ham eritib olamiz. Shakari ortiqcha kuyib ketmasin, bo'lmasa tortimizdan taxirroq ta'm kelib qolishi mumkin. Shakar eriganidan keyin birdaniga 100 gram sariyog' qo'shamiz. Tez-tez aralashtiramiz, sariyog'ni ham yaxshilab eritib olamiz. Endi sariyog' erib ketishi bilan ustiga birdaniga 180 gram asal qo'shamiz. Asalni har qanaqa turidan ishlatishimiz mumkin. Yana tez-tez aralashtiramiz. Aytib o'tganimdek, massamiz ortiqcha kuyib ketmasin. Asalini ham eritib bo'lganimizdan keyin 2 choy qoshiqda pishiriq sodasi qo'shamiz va ustidan birdaniga 2 choy qoshiqda limon soki qo'shdim. Limon soki bo'lmasa qo'shish shart emas. Endi tez-tez aralashtirib birdaniga olovdan olamiz. Tilla rangga kirganidan birdaniga olovdan olishimiz kerak. Massamiz ko'pirishni boshlaydi, ya'ni ko'tariladi sodani hisobiga. Yana yaxshilab biroz aralashtiramiz. Tezroq sovishi uchun boshqa idishga oldim. Biroz sovutib olishimiz kerak. Mana yana ozgina aralashtirib chetga qo'yib qo'yamiz. Ozgina soviguncha tuxumli massani tayyorlab olamiz. Kattaroq idishimizga 6 dona o'rtacha kattalikdagi tuxum, 1 chimdim tuz, 1 choy qoshiqda vanilin shakari va 100 gram shakar solamiz. Shakarni boshida yarmini asalli aralashma bilan, ya'ni massa bilan tayyorlab oldik. Qolgan yarmini tuxum bilan ko'pirtirib olamiz. Oppoq quyuq massa bo'lgunigacha ko'pirtirishda davom etamiz va bu arada asalli massamiz ham kerakli darajada sovishga ulguradi. Mana tuxumli massamiz chiroyli bo'lib ko'pirib chiqdi. Chetga qo'yib turamiz va tez-tez asalli massamizni hamma joy bir xil holatga kelgunigacha aralashtiramiz. Taxminan 30-40 gradus atrofida sovishi kerak, ya'ni to'liq sovib ketmaydi, qotib qolmasdan. Endi yana tuxumli massani ko'pirtirishda davom etamiz. Va mana shu ekranda ko'rib turganingizdek qilib, asalli massamizni quyilib turilgan holatda ko'pirtirishda davom etamiz. Hammasini qo'shamiz. To'liq sovib ketsa, massamiz qotib, ya'ni to'planib qolishi mumkin, shuning uchun ko'p sovib ketmasin. Aytib o'tganimdek, taxminan 30-40 darajada issiqlikda bo'lishi kerak. Yaxshilab aralashtiramiz mikser bilan, taylarida qotib cho'kib qolmasin. Va endi ustiga unni elakdan o'tkazib qo'shamiz. Har doim aytib o'tganimdek, unni grammi ko'rsatilganidan o'zgarishi mumkin. Masalliqlarimiz turiga qarab. Taxminan 300-350 gram un ishlatsak yetarli bo'ladi. Endi sekin-sekin yengil aralashtiramiz. Massamiz cho'kib qolmasin. Xuddi shu ko'rinishda pastdan tepaga qilib, sekin-sekin aralashtiramiz.
Tortimizni xamiri tayyor. Juda ham yumshoq, xuddi shu ko'rinishdagi xamir bo'lish kerak. Endi kattaroq duxovkaga qo'yiladigan listyani formaga xamirni teng yarmini qo'yib olamiz. Qolipim hajmini ekranda yozib ko'rsatdim. Mana xamirni yarmini chetga qo'yib turamiz. Hamma joyini bir xil qilib tekislab olamiz xamirni. Va bu arada duxovkamizni tepa pastini baravar qilib yoqib, 180 gradusda qizitib qo'yishimiz kerak. 5 yoki 6 daqiqa davomida pishib tayyor bo'ladi. Ya'ni ko'p vaqt pishib qotib ketmasin korjlarimiz. Mana pishib tayyor bo'ldi. Va xamirni qolgan yarmini ham qo'yib, xuddi shu tarzda pishirib tayyorlab olamiz. Juda ham chiroyli bo'lib, baland bo'lib pishib chiqadi, yupqa qilib yoyilgani bilan. Korjlarimiz mana tayyor. Birdaniga issiq paytida qog'ozidan ko'chirib olishimiz kerak. Va endi ko'rib turganingizdek kesib chiqamiz. Teng yarmidan 2 bo'lakka bo'ldim. Va chetlarini ham bir tekisda tekislab kesib olamiz. Albatta chetidan ortgan korjlarni keyin urvoq qilib ustini bezatish uchun ishlatamiz. Mana chetga qo'yib qo'ydim. Ikkinchi korjimizni ham xuddi shu tarzda bir xil o'lchamda kesib tayyorlab olamiz. Mana ichlarini ko'rsatib o'tganman, qanchalik chiroyli bo'lib, baland bo'lib pishib chiqqan. Va mana korjlarimiz tayyor. Endi kremini tayyorlab olamiz. Kremini men har doimgidek smetanali krem qilib tayyorlayman. Xohlovchilar zavarnoy krem yoki qaymoqli xohlagan kremdan foydalanishimiz mumkin. Va kremimiz biroz suyuqroq bo'lgani yaxshi, ya'ni qattiq kremdan ko'ra suyuqroq krem ishlatganimiz yaxshi. Smetanani ham yog'liroq foizlisidan ishlatsak yana ham yaxshi. 500 gram smetana, 2 osh qoshiqda asal va 150 gram qo'yiltirilgan sut qo'shdim. Xohlovchilar faqat smetana bilan shakar pudrasidan tayyorlashlari mumkin. Bu usulda tayyorlansa, kremidan ham asal mazasi kelib turadi, juda ham mazali chiqadi. Va yana 200 gram krem pishloq, ya'ni pishloqli qaymoq qo'shdim. Bu bo'lmasa qo'shish shart emas. Yana yaxshilab aralashtiramiz. Asalli tort uchun eng mazali to'g'ri keladigan kremlardan bittasi. Endi tortimizni krem bilan bostirib yig'ib olamiz. To'rt burchak tayyor qolipdan ishlatdim va chetlariga shunaqa tortlar uchun ishlatiladigan plyonka, ya'ni qo'yib chiqdim. Chunki tortimiz baland bo'ladi. Kremadan keraklicha qo'yamiz, o'zimiz tabimizga qarab ko'proq yoki kamroq qilib va xuddi shunaqa ko'rib turganingizdek qilib har bitta korjni qo'yib kremlab chiqamiz. Kremi suyuq bo'lgani bilan yarim soat, 1 soat xolodilnikka tursa, bir pasta qotib qoladi, tarkibida krem pishloq qo'shildi. Smetanani o'zi ham yaxshigina qotadi. Mana oxirgi korjni qo'ydik. Yaxshilab bostiramiz oxirida. Mana oxirida ko'rib turibsiz, krem o'zi qotishni boshladi. Boshida suyuqroq edi. Endi tortimizni 1 soat davomida yoki undan ko'proq vaqtga xolodilnikka, ya'ni sovutgichga qoldiramiz. Chetidan ortib qolgan korjchalarni ham urvoq qilib olamiz. Va endi tayyor tortimizni qolipidan ko'chirib olamiz. Tortni tayyorlash jarayoni juda ham kam vaqt oladi. Tayyor bo'lganidan keyin bir necha soat davomida xolodilnikka qo'yib qo'yishimiz mumkin.
Mana judayam chiroyli ko'rinishda, mazali, ishtahali. Chetlarini biroz tekislab olib, ustiga tayyorlab qo'yilgan urvoq bilan yopib chiqamiz hamma joyini. Eng mazali, asalli tortlardan bittasi. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Ekranda mana ko'rib turibsiz, video oxirida ham ko'rasiz qanchalik yumshoq chiqqanini. Judayam ishtahali, judayam mazali chiqadi. Aytib o'tganimdek, boshida aytganimdek, bemalol qo'rqmasdan tayyorlashingiz mumkin. Hammada o'xshab chiqadigan eng oson retseptlardan bittasi. Va yana kanalimizda asalli tortni har xil variantlarda tayyorlangan video retseptlari bor, albatta ko'ring. Har doimgidek Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.